Avvalambor assalomu alaykum barcha do'stlarimizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Azizlar, Ramazon oyidan boshlab biz sizlar bilan juda ham bir yaxshi loyihaga qo'l urdik. Muhtaram yurtboshimizning 2023 yil insonga e'tibor sifatli ta'lim yili deb nomlangan qarorlariga asoslangan holatda o'zimizdan kelib chiqqan bor imkoniyatlarga asoslanib insonga e'tiborni hamda sifatli ta'limni rivojlantirishga harakat qilamiz. Balingizni, statistikangizni yuqoriga ko'tarishingiz kerak va albatta biz bilan bog'lanishingiz va o'sha o'qiyotgan dargohingizga bizlarni taklif qilishingizga to'g'ri keladi va bizlar esa sizdagi yetishmagan sharoitlarni hammasini bartaraf etamiz. Bizga birinchi bo'lib murojaat qilgan 3 o'quvchi talabaga biz borib, o'zimizni mana bunday sovg'alarimizni yetkazib topshiramiz. Yana bir qator shartlarni tushuntirib o'taman. Hozirda bizga podpiska bo'lasiz, videoni do'stlaringizga jo'natasiz, kommentariyaga juda ham ko'p do'stlaringiz belgilaysiz albatta va bu aktiv insonlarga o'zimizni juda ham yaxshi, juda ham qimmatbaho sovg'alarimiz bor albatta. Kuzatib borishda davom eting.